Assalomu alaykum qadrli bolajonlar. Matematika darsimizni boshlaymiz. Darslikning 17-betini oching. Bugungi mavzumiz milliongacha mingliklar bilan sanash. Darsning maqsadi siz to'la mingliklar bilan tanishasiz va yana o'simliklar dunyosi haqida ham qisqa suhbat uyushtiramiz. Bolajonlar, siz birliklar bilan, o'nliklar bilan yüzlikler bilen sanaş mümkünlüğünü bilasız. Bugünkü dersimizde minglikler bilen sanaş nörgenimiz. Min bilen birge tekrarlaşge hareket kılın. Min, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10000. Barakalla. Narsalar juda ko'p bo'lsa, u holda ular mingliklarda sanaladi. Mingliklar bilan ham xuddi birliklar kabi sanaladi. Siz mingliklar bilan sanashni o'rganib oldingiz. Aziz o'quvchilar, esda saqlang. 10 ta minglik 10 ming. 100 ta minglik 100 ming. 1000 ta minglik milyon deb ataladi. Ko'p xonali sonlarni to'g'ri o'qish uchun avval o'ng tomondan har 3 ta raqamdan keyin virgul qo'yib olamiz va chapdan o'ngga tomon sinflar nomi bilan o'qiymiz. Endi sonlarni o'qishni o'rganamiz. O'quvchilar, ko'p xonali sonlar birliklar sinfi, ya'ni 1-sinf. Mingliklar sınıfı 2. sınıf, milyonlar sınıfı 3. sınıfga bo'linadi. Har bir sınıfta yüzliklar, onliklar va birliklar bo'ladi. Bu yerda ko'rib turganingizdek, demak, jami 9 xonali son joylashar ekan. Ana endi birliklar sınıfidagi qizil bilan yozilgan sonni o'qiymiz. 582. Endi unga mingliklar sınıfını qo'shib o'qiymiz. 276582. Endi millionlar sınıfını qo'shib o'qib ko'raylik. 3276582. Endi taxtachadagi sonni o'qishga harakat qilib ko'ring. O'qiy oldingizmi? 3.276.582. O'qiy olgan o'quvchilar, barakalla. Bolajonlar, ko'p xonali sonlar yuqori xonadan boshlab taqqoslanadi. Ushbu ikkita misolni taqqoslab ko'ring. Topshiriqni tezda bajara olmayotgan bo'lsangiz, bunga bola xijolat bo'lishga hojat yo'q. Darsdan so'ng siz ushbu topshiriqni bajarib, ustozingizga yo'llaysiz. Endi bolajonlar, uy topshirig'ini oling. 17-betdagi 8-misolni yechasiz. Va bundan tashqari, o'simliklar dunyosi mavzusida rasm chizasiz. Aziz o'quvchilar, o'simliklar dunyosi deganda nimani tushunasiz? O'simliklar dunyosini muhofaza qilish haqida nima deya olasiz? Bu savollarga javobingizni ham albatta o'qituvchingizga yo'llang. Qadrli bolajonlar, shaxsiy gigiyena qoidasiga rioya qilishni esingizdan chiqarmang. Keyingi darsda sog' omon ko'rishaylik. Xayr.